Muallimi Soni kitobining taqdimoti. O'lkamizda faoliyat yuritayotgan din arboblari, diniy bilim yurtlarida ta'lim olayotgan talabalar va Qur'on o'qishidan xabari bor mu'min musulmonlar ilk saboqni Muallimi Soni kitobidan olganlari hech kimga sir emas. Ahmad Xodi Maqsudiy rahimahulloh tomonidan yozilgan mazkur kitob deyarli bir asrdan buyon Qur'on ta'limining ilk bosqichi sifatida yurtimiz musulmonlariga ko'makchi bo'lib kelmoqda. Ushbu kitobning bu qadar yuksak ehtiromga sazovor bo'lishi muallif Ahmad Xodi Maqsudiy rahimahullohning niyati xolisligiga bog'liq albatta. Ushbu bebaho asarni ommaga yanada kengroq tanitish maqsadida O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi Muftiy Nuriddin Domila Xoliqnazarov tashabbusi bilan hamda Qur'on va tajvidni o'rgatish bo'limi va Al-Qur'on Mass Media tomonidan Muallimi Soni kitobining yangi shakli nashrga tayyorlanib, din ishlari bo'yicha qo'mitaning maxsus ruxsati olingan. Muallimi Soni kitobi ushbu nashr maxsus QR kod bilan jihozlangan bo'lib, o'quvchilarga arab harflari, kalimalari, tajvid qoidalari hamda Qur'oni Karim suralarini Shayx Alijon qori qiroati asosida tinglash imkoniyatini beradi. Mazkur kitobdagi arab harflari, tajvid qoidalari, iymon kalimalari va ayrim suralar Shayx Alijon qori tomonidan tayyorlangan audio darsliklar asosida tushuntirib berilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah. Vassalatu vassalamu ala sayyidina rasulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Muhtaram aziz vatandoshlar va hurmatli Qur'on shaydolari. Alloh subhanahu va taologa hamd sanolarimiz, payg'ambarimiz Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salot salomlarimiz bo'lsin kim. Mana bugungi kunda bu aziz vatanda Allohni bizga in'om aylagan ne'matlari ziyoda bo'lmoqda. Bugungi kunda siz azizlarning e'tiborlaringizga Muallimi Soni kitobi taqdimotini boshlamoqdamiz. Bu dasturimiz yanada fayzli, barakotli bo'lmoqdaki, muftiy janoblari hazratimiz Nuriddin hoji domlamiz o'zlari aynan tashrif buyurdilar. Hazrat qadamlariga hasan rahmat. Xush keldilar. Hazratim odatdagidek xayrul kalam kalamulloh. Albatta Qur'oni Karim bilan tilovatni boshlasak, albatta dasturimizni duo qilib berib, so'ngra inshaalloh sözümüzle inşallah başlayalımız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Errahman ve allamal Kur'an. خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربي bu tilovati Qur'ondan hosil bo'lgan savoblarni barcha o'tgan mu'min mu'minalar diyorimizdan o'tib ketgan barcha qori qurrolarning ruhlariga hadiya qildik. Xususan mana bugun biz mana shu Ahmad Hodi Maqsudiy janoblarining qoldirgan dasturlari asosidagi kitobni taqdimotida bu kitobni yangitdan yangilab shayximizning mehnatlarini taqdimotida o'tiribmiz. Alloh mana shu Qur'on tilovati duolardan ularni ham ruhlarini shod qilsin. Amin. Hozirda hayot bo'lib turganlariga tinchlik, ofiyat, go'zal hayot, taqvoli va saodatli turmush bersin. Va sallallohu ta'ala ala xayr xalqi Muhammad va ala alihi va sahbihi ajmain. Amin. Allohu akbar. Hazratim rahmat. Salomat bo'lsin. Amin. Amin. Hazratni duo qilganlardek ilohim bütün ötken ulamalarımız, aynen Ahmet Hadi Hazretimizi ruhunu perverdiyar alam, yani şad mesrur eylesin. Gerçekten muhterem tamaşabinler, bu günü her biriniz hatta yan defter çengizge yazıp koysanız da Hazretim bu dini idaramızını her kullik işleri, hizmetleri elbette özlerini teşebbüsleri bilen Allah'a şükür künseyin mumun Müslümanlar için aynen ilmi ma'rifiy yo'llarda juda ham ko'plab mana o'zingizni tashabbuslaringiz, yaxshi amallar qilinmoqda. O'sha amallarimizdan bugungi kunda bu o'sha tarixiy bir voqea desak, inshaalloh mubolag'a bo'lmas va balkim o'sha unutilmas kunlar desak mubolag'a bo'lmas inshaalloh. Bunday kunlar bizga nasib qilibdiki, hazratim, bu muallimi sani mana avvaldan 100 yillab o'qilib o'rganilib, balkim Qur'oni Karimni aynan bizlar ham mana shu kitob asnosida Qur'onni alhamdulillah o'rgangan bo'ldik. Albatta bu kitob hozirgi kunda nafaqat bu elimiz, yurtimiz, balkim dunyoga yoyilib, butun dunyo musulmonlari alhamdulillah bu kitobdan o'zlarini Qur'onlarini o'rganmoqdalar. Sizdan shu tomoshabinlar, o'sha kutib turgan suhbat, bu kitob haqida o'zingizning fikrlaringiz va ulamolarimizning o'sha jiddijahlari shular haqida biroz bizga bir pandonalaringiz, o'zingizni tavsiyalaringizni bersangiz. Rahmat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu vassalamu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Muhtaram aziz yurtdoshlar, aziz mu'min, mu'minalar, Qur'on sevuvchilar, Qur'on oshiqlari, hurmatli shayximiz. Bugun haqiqatda ham aytdi shayx janoblari aytganlaridek katta bir tarixiy voqea. Bugun yangi bir Qur'oniy ta'lim yo'lini ochishlikka, yangi bir Qur'on ta'limini joriy qilishlikka bo'lgan ilk qadam bo'lyapti. Alloh taolo mana shu ishda bosh-qosh bo'lib turgan Shayx Aljon domlamizni va bularning atrofida o'sha xizmatda turgan barchalarini, Al-Qur'on mas media rahbarlari hammalarini shu ishda o'zlarini fidoilik bilan hissasini qo'shgan barchalarini muborakbod qilaman. Alloh taolo bu qilgan ishlariga, bu qilgan yaxshi amallariga, sadaqa-i joriya, bu to o'qilarkan bu savob boradi inshaalloh. Alloh mana shundan o'zi nasib qilgan bo'lsin. Haqiqatda ham bu xalqimizni Qur'onga bo'lgan muhabbati juda ham katta, qoraka. Albatta. Men sizga alohida rahmat aytamanki, shu siz Qur'on va tajvid bo'limiga kelganingizdan beri xalqimizga o'sha Qur'onga bo'lgan muhabbatini, Qur'oniy ta'limni ehtiyojini qanoatlantirishda katta xizmat qilinyapti. Bulardan bittasi mana bugungi ayni mana shu muallim sani, ya'ni ikkinchi bir muallim degan kitobimiz. Buni hamma yaxshi biladi. Bu kitob oldindan chiqqan. Buni demak o'sha Ahmad Hodiy Maqsudiy janoblari bu asli Tataristonda Qozonda 1868-yilda tug'ilganlar, o'sha joyda ta'lim olganlar.
Va avvalgi kitoblari ustozi avval ham deymiz, muallim avval bo'lgan. Demek bu o'sha bizni turkiy harflarimizni o'sha mahalda alifbe qilib o'rgatilgan. Aslida bu uni faqat kitob deyish kerak emas. Buni hozirgi tilimizda aytsak bir uslub. Bu o'sha Ahmad Xodi Maqsudiy janoblarini metodik qo'llanmasi. Uzoq yillar madrasada dars berganligidan o'z davridagi yaxshi muallim, yaxshi mudarris, oliy darajadagi pedagog bo'lganligidan mana shu narsani joriy qilgan. O'sha muallim avval, ya'ni ustoz avval kitobi 1892-yildan to 1918-yilgacha chop qilingan edi va bu kitoblarda yozish tarixchilarni berishiga qaraganda o'sha mahal uchun juda katta million nusxada nashr qilingan. U hamma bo'lgan. O'sha mana eski biz o'z yoshligimizni eslaydigan bo'lsak ham o'sha ustoz avvaldan boshlaganmiz. U yerda endi haqiqiy o'zimizni o'zbekcha hikoyalar, yaxshi bola, eslik bola, yomon bola degan hikoyalar bilan bo'lar edi. Bu turkiy harfni o'rgatgan va shuni orqasidan o'sha mahaldagi ishlatilgan harf bu arab harfi bo'lgan. Arab harfini bizni o'zimizga tilimizga isloq qilib moslashtirilgan. Chunki arab talaffuzlarida aytaylik o'sha bizni fonetikamizga mos kelmagan harflar bor. Masalan aytaylik arab tilida bizdagi g tovushlari yo'qligi, arablarda bu harfni yo'qligi yoki ch harflarini yoki p harflari mana shularda hammasini isloq qilingan turkiy harf bo'lar edi. Va arab tilidagilarni bizga o'rgatgan, masalan o'sha ayn harflari bilan yoki boshqa harflar mana izg'a bu harflari deymiz, o'sha mahalda o'rgatilgan. Boshqa harflar shunga moslanib turkiy alifbo tashkil qilingan edi. Buni juda ko'pchilik joriy qilib o'rgangandan keyin endi Qur'on o'qishga bo'lgan ehtiyojni qanoatlantirish ma'nosida mana shu Ahmad Xodi Maqsudiy, Alloh rahmat qilsin, bu muallim thani, ikkinchi bir muallim dedi. Bu kitob faqatgina o'sha Qur'on o'rgatishlik uchun chiqdi. Uslub va o'zingiz aytganingizdek, bu juda ham chiroyli, oddiy, sodda uslubda bo'lib Qur'on o'qishni o'rganaman deganlarda hammasiga yaxshi bir qo'llanma bo'ldi. O'sha o'z davri uchun va hozirga qadar qarang, mana bir asrdan o'tibdi-ki, shu foydalanib kelinyapti. Alhamdulillah. Endi bugun men xursand bo'layotganim, bu muallima soni avval ham chiqqan, endi tomoshabinlar hayron bo'lishi mumkin. Qanday qilib bu Ahmad Xodi Maqsudiy janoblarini yozgan muallifligi bo'lsa, nega bu hozir bizga shayximizga nisbat berilyapti? Bu yerda nima aloqasi bor? Xo'p, Ahmad Xodi Maqsudiy yozgan ekanlar. Nega endi bu Shayx Ali janobi tomonidan nashr qilindi deyilyapti? Diniy idoramizni tashabbusi. Diniy idora biziki, mana diniy idora, din ishlari bo'yicha qo'mitadan ruxsati bor, tabiiy bu narsalar. Buni tushuntirishimiz kerakki, azizlar, bu haqiqatda o'sha uslub edi. O'sha kitob edi. Lekin endi buni o'qitishlik uchun ustoz kerak bo'ladi. Shunday. Ustoz, endi hamma bizga shu savolni berardi. Xo'p, mana muallima soni bor. Qayerda o'qiymiz? Qayerda o'rganamiz? Endi muhtaram Qur'on oshnolari, Qur'on oshiqlari, talib ilmlariga men faraq bilan aytamanki, inshaalloh. Endi siz bir joyga bormaysiz. Alloh. Endi uyingizga Shayx Ali boradi, inshaalloh. Rahmat. Kim mana shu muallima soniyni olib o'qiyman desa, uyingizda Shayx Ali janoblari mehmon bo'lib o'tiribdi-da. Har o'qiyman deganlarga bemalol o'rgatadi. Endi maxsus bir joyga borishlik, shu Qur'onni o'rganaman deb zahmat chekib bir safar qilishingiz ham hojati yo'q. Mashalloh. Buni qo'lingizga olsangiz, deyarlik agar zehnlik odam bor, ya'ni shu oilasi bilan o'tirib ham birgalashib o'rgansa bo'ladi. Bundagi bu endi hozir bu kitobni o'zgartirildi. Yaxshi, yangi bir innovatsion g'oya. Yangi hozirgi zamonga moslashtirildiki, bunda nafaqatgina o'sha harflarni o'zini o'qish, balki mana QR kodlari bor, bu yerda o'sha olib kirilsa, siz internetda telefon orqali bemalol Shayx Ali janoblarini har bir harfga bergan talaffuzlarini yoki buni avvalida inshaalloh buni men umid qilaman, bu Al-Qur'on mass media rahbari texnik jihatlarni alohida o'rgatadilar. Xo'p, inshaalloh. Alohida men iltimos qilaman, tushuntirib, chiroyli qilib o'rgatadi, qanday qilishlikni, lekin bu yerda men tafsilotini aytayapmanki, xursand bo'lganimdan, bu video ko'rinishida ham bor.
siz qaysi harfni yoki qaysi nimaniga kelgan bo'lsangiz o'sha darslikka o'sha yerda audio ya'ni og'zak ovozlik shayx mudarris sizni mudarrisi siz ustozingiz bo'lib qoladilar. Shayx Ali janoblarining ovozini eshitishingiz mumkin. Harflarni qanday talaffuz qilarkin? Chunki mana shu harflarning mahrajlari deymiz, ya'ni harflar chiqishligi kerak bo'lgan joylar ham juda muhim ekan. Buni mana shayxning darslarida ko'rasizlar. Juda ko'pchilik balkim yillar davomida Qur'onni ichida o'qib yurganlar ham bu darajada bu mahrajlarga e'tibor bermasligimiz mumkin. Lekin bu darslarda o'sha har bir harf qanday chiqadi? Harflar chiqayotganda hatto lablarning harakati qanday bo'lishlik kerak? Og'izdan chiqadigan havolar qay darajada chiqish kerak? O'sha hayshum harflari deymiz, dimoqda chiqadigan harflar, halqum harflari deymiz, bular qanday chiqish kerak? G'unna qanday aytilish kerak? O'sha idg'omlar va hokazo bu tajvid qoidalarini nafaqatgina aytishlik, balki o'zlarini yuz ifodalarida shayx ko'rsatib bergan. Bu degani bu hozir men buni farah bilan aytishim kerak. Buni maqtanish uchun emaski, Alloh bizga mana shu ne'matni beribdi. Azizlar, bu dunyoda yagona. Alhamdulillah. Bu dunyoda yagona. Bu mana shu shayx boshchiligidagi jamoani juda katta mehnati. Amin. Albatta, buning uchun biz O'zbekiston musulmon idorasi tashabbusi birinchi bo'lib bo'lishligini xohladik va din ishlari bo'yicha qo'mita buni qo'llab-quvvatlab mana ruxsatlarni berib hamma kerakli joydan ruxsatni hammasini qildikki, maqsad mana shu. Odamlar bemalol endi Qur'onni o'qiyman desa imkoniyati bor. Mana oxirigacha mana shu oxirgi suralargacha bu yerda yozilgan o'sha mayda suralar hammasi bor. Bu degani bitta odam umr mobaynida namozi uchun kerak bo'ladigan hamma qiroatni bemalol mana shu joydan chiqarib oladi. Bu bo'lim ham ustozi tayyor. Shunday. Ustozi doim yonida. Shunday. Kechqurun soat 12 da siz shayxni bezovta qilishingiz, uyiga kelishingiz qiyin. Maşallah. Lekin uyingizga telefoningizda chaqira olasiz. Shunday, shunday. Hazrat. Xodim. Soat 2 da bo'lsa ham shayx o'sha joydada birga o'tiradi. Xodimmiz. Ana o'shuning uchun bugungi bu men bu kitobni nihoyatda bir tarixiy ekanligiga aytayapmanki, muhtaram azizlar, siz bugun bu Muallimat Soni ikkinchi muallim kitobi. Lekin sizni ustozi avvalingiz shayx bo'ladi. Kitobingiz Muallima Soni nomi, ya'ni ikkinchi kitob muallim deyiladi, lekin birinchi ustoz shayx bo'ladi. Siz bemalol bugun qancha odam mana shu kitobdan foydalanib yoki shu dasturdan, mana shu dasturdan foydalanib o'rgansa, shayxdan iltimos qilaman, hammalarini shogird deb qabul qilsinlar. Xo'p, hazrat. Inshaalloh biz mana buni keyin yana davomlarini hali chiqadi. O'zi biz o'tgan yili bir ajib bir taqdimot o'tkizganmiz. 30 bora Qur'onni video ko'rinishda o'qib berganlar. Ana bundan keyin uni davom ettirsa, demak bitta inson bemalol Qur'onni o'qiy oladigan darajaga keladi. Shuni ta'kidlashim kerakki, hurmatli shayx janoblari, Alloh sizga ilm bersin. Men ko'pchilik bilan gaplashganimda ayni mana shu sizni ta'limingiz bergan ta'limingiz bilan men Qur'on o'qishni o'rgandim deganlari bor. Alhamdulillah. Hozir meni o'zimni Telegramdagi Muftiy Nuriddin Domla degan alohida bitta kanalimda ham o'sha sizni darslaringizni bera boshladik. Avvalidan boshlab. Shu sharaf hazrat. Ko'pchilik buni eshityapti. Ko'pchilik minnatdorchilik bildiryapti. Rozi bo'lsin Alloh. Demak, bu ham Allohga shukr qilaylik. Yurtimizdagi juda katta mana shu diniy islohot. Albatta, buning uchun o'sha davlatimiz rahbariga, mana shu yurt rahbarlariga, qo'mita raislari va boshqa mutasaddilar hammasiga rahmat aytishimiz kerakki, bu katta imkoniyat bo'ldi. Shunday. Mundoq aytadigan bo'lsak, demak, bugun bemalol har kim xohlagan odam sizni mana shu qo'llaringiz orqali Qur'onni mustaqil o'rgana oladi. Lekin buni mustaqil ham deb bo'lmaydi. Bu mustaqil emas, bu ustoz bilan o'rganish bo'ladi. Faqatgina ya'ni virtual holatda, ya'ni ustoz o'zlari bu yerda bo'lmasa ham, demak, doim yoningizda, o'sha aytaylik telefoningizda, kompyuteringizda shayx Ali'ni har kuni soat 2 da bo'lsa ham bezovta qilishingiz huquqiga ega bo'lasiz, agar qo'lingizda mana shu dastur bo'lsa inshaalloh. Albatta, bu mehnat uchun men alohida sizga va bu Al-Qur'on mass media rahbarlariga, bu Kozimjon hoja aka, ularni atrofidagi yigitlar, mana shuni tashkillashtirishda hammalarga rahmat aytaman. Bu tarixiy voqea, tarixiy bir ish bo'ldi. Inshaalloh mana shu hozir mana kitoblar chop qilindi, bu kitob mana qo'mitadan ruxsati bilan chop qilinib chiqdi. Mana ko'pchilikka yetib boradi inshaalloh.
va uni disk holatlarini chiqardik. Menimcha internetga ham qo'yilindi alohida yana. Shunday. Ya'ni savolga qolmadi muhtaram azizlar. Qayerda o'qiymiz biz Qur'onda deganlarga savoliga javob mana shu bo'ldi. Bu hozir o'zi aslida mana shunaqa aytaylik onlayn tartibda yoki internet orqali katta-katta muassasalarda o'qilyapti. Shunday yozdi. Katta-katta o'quv yurtlari dunyo shunga o'tdi endi 21-chi asr. Abu Tayyar. Shunday. Tayyar mana shunaqa bir programma bo'ldi, dastur bo'ldi. Bemalol ustoz bilan birga o'qishligi mumkin. Alhamdulillah. Inshaalloh buni orqasidan albatta savob bo'ladi bu. O'sha Ahmad Qodiy Maqsudiy janoblariga ham albatta savob boradi chunki ularning uslublari bu. Shunday. Ularning o'sha metodik qo'llanmalari mana shuncha asr bo'libdiki, butun dunyo foydalanyapti ekan. Va men o'ylaymanki, hali yillar o'tgandan keyin buni nomida bu o'sha muallif Ahmad Qodiy Maqsudiy janoblarining yonlarida Shayx Alijon domlaning nomi ham birga bo'lishligi bu biz uchun faraq bo'ladi. Alloh taolo buni sadaqa-i joriya qilsin. Amin. Amin. Kim o'qisa buni savobidan bahramand bo'ldik. Mana shu kim shunga sababchi bo'lgan bo'lsa, Alloh taolo bu ishni bardavom qilsin. Shayx, sizga Alloh taolo ilm bersin yanada, ilmlardan bersin. Mana yurtimizda yagona hozir deyarlik o'sha 10 ta qiroatni sohibi, ijoza sohibi bo'lib turibsiz. Alloh taolo mana shu ilmlaringizga Alloh yana barakot bersin. Qur'on xizmatida Alloh charchatmasin. Amin. Sizni mana shu ilmga, Qur'onga sababchi bo'lgan ustozlarni, o'tganlarni Alloh rahmat qilsin. Amin. O'tib ketgan oiladagilarni, ota-onalarni Alloh taolo jannatda boshlariga toj kiydirsin. Amin. Va bu sadaqa-i joriyadan ularni ham ruhlarini bahramand qilsin. Amin. Alloh yanada bardavom qilsin shayxim. Hazratim Alloh rozi bo'lsin. Ustozimizni alohida qalbini o'tkizib turuvdimish. Ustozlarimizni ham duo qilsalar deyap. Bu muallimiz saniyini haqiqatda Abdulhodiy hazratlaridan Allohni o'sha qabul etganligini bir nimasiki Subhanalloh amallarini maqbulligi bir kuni shayx hazratlarini shayx Abbos al-Misri hazratlarini huzurlariga o'sha kunlik virdimni ya'ni vojibimni o'qib bergani borsa yonimga ikkita shogirdlarimni oldim. Ular Avstriyada, lekin turk millati. Keyin ular shayxni asosan ziyorat qilamiz dedilar. Keyin ularni tanishtirib hazrat bular shu Azarga kelishganlar, siz ziyoratingizga keldi. Bular Qur'onda holi qanday dedilar. Qur'onni endi boshlashdi. Hali bir pora bitishmagan. Bunda shu muallimi saniyni bu hazratni karomatini aytmoqchimanda. Keyin aytdikki, ijozat bersangiz shu Mustafa degani, biri Mahmad, biri Mustafa. Mustafa o'qib bersin bizga Fotihani desak, o'qisin dedilar. Hali bir pora bitmagan bola o'qigan paytida shayx shunaqa hayratda qoldilar. Aytdilarki, "Zayb ta'milluhum, zayb tuqriuhum" dedilar. Misr lahjasida, "Sen bularni nima qilding?" dedilar. Cho'chib ketdim, qanaqadir xato kamchilik. Ya'ni nima mushfahim desa, bularni qanday o'qitding dedilar. Kayfa taloqqa qanday o'rgandilar? Keyin darrov o'sha sumkalaridagi bu kitobni oldik. O'sha eski nimalari ko'rsatdik, biz shu bilan o'rgatamiz. Bu qanaqa kitob? Varaqlarni ochkisini so'radilar, ko'zoynaklarini qarab, ajoyib dedilar. Men aytdimki, bularga biz odatda harfni yuqorida aytdingiz-ku, shundayin og'iz ochishlarini o'rgatamiz. O'shanda talqin qilamiz. Buni o'rganib bo'lgandan keyin Qur'onga tushadilar deganimizda shayx ofarin dedilarda, hazrat ismlari kim deya alohida qo'l ochib qiblaga qarab duo qildilar. Mashalloh. Alloh bu zotdan qabul qilgan ekan. Bugungi kunda Avstriyadan biri kelib Azhari Sharifda buni o'rganar ekan, demak bu inson valiyulloh bo'lgan zotlardan dedilarda, shayximizni o'sha bu kitobga maqtovlari bo'ldi. Va undan tashqari hazrat, men o'zim shohman, tomoshabinlar buni eshitsinlar va bu kitobni qanday bir yuqorida aytib o'tganingizdek olam shumul ekanligini bilsinlarki, Germaniyani o'zida Hannover, Berlin, Bremen degan shaharlarida o'sha Qur'on kurslarida bu dastur qilib, mana shu darsni qilib o'tiladi. Mashalloh. Va Fransiyani ikki joyida va Germaniyada uch joyida va Avstriyada ularda mahadil qiroat bor, uni boshlang'ich o'sha kursida buni darsda qilib, saboq qilib o'tadilar. Va Angliyada va Gollandiyada va Belgiyada meni bilganlarim shu va Amerikada. Bugungi kunda dunyoga yoyildi hazrat. Va biz uchun sharaf bo'lgan hazrat yuqorida e'tirof qildingiz, o'zbek xalqiga nasib qilgan, O'zbekiston musulmonlari idorasiga loyiq bir ish bo'ldi, amal bo'ldi. Buni endi hazrat bu shaklda
bunaqa mükemmel holatida hali taqdim qilinmagan. Ya'ni dünyada video yok, shaklida yo'q. Dünyada biz birinchi bo'lib turibmiz. Shuning uchun ham buni o'sha aytganingizdek maqtanish emas, balkim Allohga hamdlar aytib, demak bizi idoramizga mos, idoramizni o'sha büyük bir tashabbus ishlardan bo'ldiki, bu bizga nasib qildi. Alhamdulillah. Va Allohga shukr, hozir mana nimalarimiz ham texniklar bu mutasaddilar, kanal mutasaddilar ochsinlar, ko'rsinlar, hazrat videosi buni yo'q internetlarda ham. Illo biz faqirlarga nasib qildi. Bu o'zbekimizning faxri bo'ldi. Albatta. O'shanga inshaalloh albatta yuqorida duo qilganingizdek yana bir bu xizmatni qilganlar avvalambor O'zbekiston musulmonlar idorasi avvalambor o'zimiz sizga tashakkurlar, o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bu vazifani qilganlarga bir inshaalloh hazratim duo qilib bersalar, har birlariga Allohim qabul aylagan bo'lsin barchalardan. Rahmat. Bismillahirrohmanirrohim. Amin. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh taolo mana shu kitobni birinchi muallifi bo'lgan Ahmad Hodi Maqsudiy janoblarini avvalo o'z rahmatiga olsin. Mana haqiqatda ham karomat sohibi bo'lgan bo'lsalar kerakki, bu shuncha asrdan beri dunyo foydalanadigan bir uslub bo'lib kelyapti ekan. Amin. Va qolaversa buni yangitdan ihyo qilish, yangitdan hayotga tatbiq qilishlikka sababchi bo'lgan siz shayximizni, amin, sizning atrofingizda mana shunga xizmat qilgan o'sha Al-Qur'on mass media yoki bo'lmasa bizi dini idoramizni faollari, bu hammaga mana shu texnik xodimlar bo'lsin, buni chop qilishlikda ishtirok etganlar va bunga sababchi bo'lganlar, amin, hammalarini Alloh taolo kim bugun buni kitobdan o'qir ekan savobidan sherik qilsin. Amin. Ilohim buni o'qiganlar hammalari shu yaxshi xulqlik, nafaqatgina Qur'onni o'qiydigan, balki bunga amal qiladigan, husni xulq sohiblari bo'lishligini, odob va axloqda ham namuna bo'lishligimizni. Amin. Yurtimiz mana alhamdulillah kundan kunga isloh obod bo'lib bormoqda. Hamma sohada mana shuni islohotchi bo'lib turgan yurtimiz rahbari prezidentimizni, amin, ularning atrofidagilari hammalar xizmatda turganlarni Alloh taolo yurt xalq farovonligi yo'lida mana shunday qadriyatlarimizni qadr topish yo'lida qilayotgan xizmatlariga ulkan ajr bersin. Amin. Allohumma salli ala sayyidina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Hazratimiz Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Tomoshabinlar sizlarning nomlaringizdan ham o'zimning nomimdan hazratimga alohida tashakkurlar, minnatdorchiliklar bildiramiz. Ilohim doimo shunday boshimizda omon bo'ling. Shu xizmatlarda doimo o'zingiz tashabbuskor bo'lib yurishingiz Alloh nasib ro'za aylasin. Tashakkur. Ruxsat bersizlar hazrat bu kanal mutasaddi taraflaridan tayyorlangan aylan muallimi sani kitobi va bu O'zbekistonimizni xalqi va Qur'on yo'lidagi yutuqlarimiz haqida bular ham bir rolik tayyorlashgan ekanlar. Marhaba. Tomoshabinlar sizlarni e'tiboringizga o'sha rolikni havola qilamiz. Allohga omonat bo'lingizlar. Barchalaringizga Allohim o'zining rahmatlarini kenglab, mo'llab yog'dirsin. Barchalaringiz Qur'on shaydolaridan bo'lishlaringizni Alloh hammangizga nasib ro'za aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakotuh. Hazratim Alloh rozi bo'lsin. Jazakumullohu xayran. Al-Qur'on o'zini kuzatuvchi bo'lgan aka-uka va opa-singillarimga salom yo'llayman. Hamda aytamanki, bu mahad Alloh taoloning sizlarga bergan ne'matidir. Bu dargoh Qur'onni o'rganish maskani. Alloh taolo sizlarni ushbu maskan ila siylatdi. Shayx Alijon qorining turli video yozuvlari, Qur'on tajvidi va ilmiga bag'ishlangan ma'ruzalarini ko'rib kuzatdim. Bularning barchasi Alloh taoloning karamidir. Agar Alloh taolo insonni yaxshi ko'rib qolsa, unga o'z kalomini yaxshi ko'rdirib qo'yadi. Allohning huzurida uning uchun Qur'ondan-da suyukliroq narsa bo'lmaydi. Alloh sizni Qur'on bilan mashg'ul qilishi va sizni Qur'on xizmatidagi xayrli ishlarga yo'llab qo'yishi Alloh taoloning buyuk ne'matidir. Qur'onga yaqinlashinglar va uni mukammal o'rganinglar. Va shuni bilingki, Alloh taolo Qur'onni oson qilib qo'ygandir. Qasamki, biz Qur'onni zikr, eslatma olish uchun oson qilib qo'ydik. Bas. Biron eslatma ibrat olguvchi bormi?
rahmatullohi va barakatuh. Sizlarni ushbu kitob taqdimoti bilan, ya'ni barchamiz uchun birinchi bosqich kitobi bo'lmoqchi arab tilini bizga o'rgatadigan va o'rgatgan muallim soni kitobining qayta nashrini sizlarning e'tiboringizga havola qilganimiz bilan sizlarni chin ko'ngildan tabriklaymiz. Bu barchamiz uchun bir suyukli xabar deb o'ylayman va bu narsani ustida turgan rahbarlarimiz Muftiy Hazrat Nuriddin Hoji Domla hamda Shayximiz Shayx Alijon Qora akaga Al-Qur'on Mass Media MCG tomonidan chuqur minnatdorchiligimizni bildirib o'tamiz. Va ushbu kitob taqdimotiga yetib kelgunimizgacha bo'lgan holatlar barchangizga ma'lum. Ya'ni avval bu kitobni muallim soni diskini 2019-yil Din ishlari bo'yicha qo'mitaning maxsus ruxsatnomasi bilan billa chiqarib, chop etib 2020-yil mart oyida sizlarni e'tiboringizga havola qilgan edik. Ushbu disk hammangizga ma'lum, mana shu ko'rinishda chiqarilgan edi. Bu yerda shayximiz Abdulhodi Maqsudiy rahimahullohning kitoblariga mos holda harflarni mahraj sifatlarini ifoda etgan holatda o'qib bergan edilar va buni biz video shaklda 2020-yilda taqdim qilgan edik. Shundan so'ng biz kitobini chiqarishga bel bog'ladik va hozir kun kelib bu sharafli ishga Alloh bizni qodir qildi. Shu munosabat bilan endi sizlarga muallim soni kitobini texnik jihatlarini tanishtirib o'tishni boshlaymiz. Muallim soni kitobi mana sizlarga ko'rinib turgandek xuddi shu shaklda chop etildi. Ya'ni mustaqilligimiz boshlari yoki mustaqilligimizdan avvalgi holatlardagi kitoblarni barchasi shu muallim soni kitobini ko'rinishi shu shaklda edi va biz o'zini asl mohiyatini va asl ko'rinishini saqlash niyatida bunga o'zgartirishlar kiritmadik, ya'ni ustki muqovasiga. Ushbu muallim sonini boshqa muallim sonilardan farqi nima bilan farqlanadi? Sizlarga aytib o'tganimizdek, birinchi muallim soni diskini ovozli shakli har bir harflarni va qoidalarni QR kodlar orqali joylab borilgan. So'nggi betlarida bir pora oxirgi 30-chi pora Qur'onni ovozli shaklida joylangan. Bu ham o'quvchiga yengil bo'lishi uchun tajvid qoidalariga muvofiq maqomdan, ya'ni ohangsiz tarzda ustoz shogirdga o'qib beriladigan tarzda o'qib berilgan. Bu kitobdan QR kodlar orqali qanday foydalaniladi? Demak, telefonni olamiz. Bizda yana bir buni imkoniyatini e'tirof qiladigan tomonlari yosh katta va yosh Qur'on sevarlar uchun uy sharoitida bemalol imkoniyat bo'ladigan holatda biz buni tashkil qilganmiz. Ya'ni mobil ilovalarni yozish ehtiyoji qolmaydi. Shuning uchun telefoningizni olasiz va muallim sonidagi QR kodlarga yo'naltirgan vaqtingizda bosish tugmasi chiqadi va uni ustiga bosasiz. Bosgan vaqtingizda mana sizga bu holatda shayximiz Alijon Qorakani ovozlari chiqib, siz bilan birgalikda hamohang qaytarib sizga ko'maklashayotgandek bo'ladi. Va undan tashqari barcha harf qoidalarini o'tganingizdan keyin kalimalardan so'ng suralarga, ya'ni Qur'ondagi qisqa suralar 30-chi pora qismiga keladi. Shu holatda ham telefon kamerasini QR kodga yo'naltirgan vaqtingizda u yerda ham bosish tugmasi chiqadi va sura o'qish jarayoni boshlanadi. Va 30-chi porani shu tarzda o'qib tugatasiz. Ya'ni Qur'on sevar birinchi bo'lib muallim soni kitobini boshlar ekan alifbo qismini o'qib va Qur'onga tushgan holatda ushbu kitobni Shayximiz Shayx Alijon Qoraka bilan birgalikda tugatish imkoniyati bo'ladi. Ana endi savol tug'ilishi mumkin.
Kur'an ustozlarimiz o'rgatgandek uch qoidaga muvofiq o'rganiladi. Ko'rish, eshitish va o'qish. Shu asnosida bu kitobda biz eshitdik, lekin harf mahrajlarini ko'ra olmadik-ku deyishingiz tabiiy. Shuning uchun biz birinchi betiga, birinchi varrog'iga Al-Qur'on mobil ilovasini joylaganmiz. Bu yerda ham ikkita QR kod berganmiz iOS qurilmalari uchun va Android qurilmalari uchun. Yuklab olmagan bo'lsangiz, yuklab olishingizni tavsiya qilamiz. Bu mobil ilovani taqdimotini va texnik jihatlarini juda ham ko'p marta sizlarning e'tiboringizga havola qilganmiz. Shuning uchun har bir bo'limga yana qayta to'xtalishga ehtiyoj bor deb o'ylamayman. Shuning uchun aynan maqsadga o'tishga harakat qilaman, ya'ni muallim soniy bo'limi. Muallim soniy bo'limida xabaringlar bor. Bu yerda ham alif bola va barcha muallim soniy qo'limizda turgan kitobni audio video shakli shu yerga joylangan. Xuddi shu shaklda barcha harflar, keyin kalimalar, keyin Qur'on suralari ham sizlarga aytib o'tgandek joylab borilgan. Endi bizda ikkita holat jamlandi. Ya'ni harfni eshitish bu video qurilma orqali, ya'ni application mobil ilova orqali video shaklda harf mahrajlarini ko'rish va uchinchisi o'qish. O'qish jihatiga ham biz Al-Qur'on mobil ilovasidagi muallim soniy bo'limiga titrlar orqali Qur'on suralarini biz joylab borganmiz. Bemalol o'qib foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Va sizlarda savol tug'ilishi tabiiy. Buni baribir ustozdan bir o'tkazib olsak yoki tekshirtirsak degan imkoniyat. Ha, uni ham biz o'ylagan holatda Qur'onni qay tarzda tekshirish imkoniyati bor degan savolga biz Al-Fatiha bo'limi bor, Al-Qur'on mobil ilovasini Al-Fatiha bo'limidan muntazam foydalanib kelishyapti. U bizga nima beradi degan savolga javob beradigan bo'lsak, u yerda Fotiha surasini o'qib berasiz va mohir ustozlar tomonidan u tekshirib sizga qaytadan javob berish va siz o'qish kamchiliklarini yanada tuzatish imkoniyatini olasiz. Hozir mana taqdimotda shayximiz hamda muftiy hazratlari birgalikda eslab aytib o'tishdi. Shunga men ham qo'shimcha qilmoqchiman, ya'ni bu kitob 50% ustozni siz bilan uyingizda yoki yoningizda birga qilish imkoniyati bor deb bekorga aytmadik. Mana hozir o'zingizlar tanishib chiqdinglar, imkon qadar tushuntirgan bo'ldik. Ya'ni bu yerda Shayx Alijon Qoraka bilan yuzma-yuz turib Qur'onni o'rgangandek bo'lish imkoniyatini beradi. Shu munosabatdan yaqinda bizga bir suhbatda ham savol bo'ldi. O'zbek xalqi ko'pchiligi Qur'on sevar va Qur'onga oshno. Qur'onni o'rganishi, yodlashi, farzandlarini qori qilishi, jannatda toj kiyishi, sharafli bu holatni hammaligi ko'rishni o'z oilaligi bilan xohlashadi. Lekin bu narsada bizda imkon kam deb ko'p joyda eshitib qolamiz, lekin biz bunga ko'p marta, bir necha marta guvoh bo'ldikki, ushbu kitob va Al-Qur'ondagi qilingan sharoitlardan yana aytamiz, juda ham ko'pchilik muxlislarimiz Qur'onni uy sharoitida yodlashdi. Biz buni uyda ham o'rgansanglar bo'ladi, mana sharoit bor, mana qilinglar degan nimadan emas, haqiqat bor narsani mana hozirgi paytda shakllantirib, tashkil qilib, bemalol bu narsani amalda ko'rganimiz uchun gapiryapmiz. Narxi ham hamyonbob. Barcha Chorsa kitob do'konlari hamda Xilonlashir kitob do'konlarida sotuvda bor. Bemalol olib foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Ushbu muallim soniy kitobini xarid qilmoqchi bo'lgan barcha Qur'on sevar muxlislarga shuni eslatib o'tmoqchiman. Ya'ni ovotgan vaqtingizda diniy qo'mitadan berilgan maxsus galogrammasini tekshirib olishingizni iltimos qilamiz. Shuning bilan muallim soniy kitobining qisqacha texnik jihatlarini tushuntirish mana shulardan iborat. Endi so'z o'rnida bu efirdan foydalanib barcha Qur'on sevarlarga va Qur'on muxlislariga bir narsani eslatib va shu xizmatda turgan ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi kitob sotuvi bilan
shug'ullanuvchi akalarimizga, ukalarimizga iltimosimiz ve yetkazadigan xabarimizni shu munosabatdan foydalanib yetkazib qo'ymoqchiman. Ya'ni bizi bu Muallim Soniy kitobini mana shu shakldagisiga shayximiz Shayx Alajon Qorakani ovozlarini yozish uchun biz din ishlari bo'yicha qo'mitaning maxsus ruxsatnomasini olganmiz. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, shunaqa holatlarni ham ko'rib turibmiz. Shayximizdan ruxsat olmasdan QR kodlardagi ovozli, audio va video shakldagi holatlarni bizning ruxsatimizsiz olib, o'zini qaysidir maqsadlarida foydalanishdi. Bizga ko'p ogohlantirish berdik. Hattoki shayximiz o'zlari ham bu ish noto'g'riligini yetkizdilar. Shunaqa bo'lsa ham, bular o'zining holatidan xulosa chiqarmasdan ish olib borishyapti. Mayli, Alloh holimizni isloq qilsin. Faqat biz da'voimiz nima? Bundan biz buni faqatgina biz chiqargan kitob to'g'ri deyishdan narimiz, lekin muallif huquqi degan qoidaga rioya qilishligini iltimos qilib qolardim va bu xizmatda bizga bosh bo'lib bu kitobni asl tashabbuskori va bizni boshimizda turib duo berib, bizni qo'llab-quvvatlagan va hozirgacha barcha qilayotgan g'oyalarimizda, barcha qilayotgan bu xizmatlarimizda bizga duosi bilan, yo'nalishlari bilan, chiroyli maslahatlari bilan bosh bo'lib turgan muftiyimiz Nuriddin domla hazratlariga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Barchalarga ajratgan vaqtingiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va sizlar uchun juda ham ko'p yana yaxshi yangiliklarimiz bor. İnşallah mana hazratimiz muftiy hazrat Shayximiz Shayx Alijon Qoraka tomonlaridan ham suhbat bo'lib birgalikda o'ylab turgan fikrlarimiz bor. İnşallah sizlarga yetkazishga Alloh bizni muyassar qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.